Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Мен сиздерге ноокаттагы жемдин бааларын билип берейин. Андыктан биздин каналды алыстабай туруңуздар. Мына кайсы жем эди? Bu aralashma jemi 23'ten. 23төн. Мына? Bunlar 24'ten. 24 сом. Буудайчы? Bu da 29 toza buğday. Nonga ham bo'ladi. 29 сомдон экен. Kunjaralar 32'den. Күнжара 32 сомдон экен. Arpa Rossiyskiy 25. Российский 25 сомдон, а? Ha, bu tortilganlari 25'ten makalar. Макалар 25 сомдон. Arpa ham 25. Баям 25. Тартылган, а? Tortilgan. Буудайын тартылганчы? Bu 29'dan toza buğday. 29дан таза буудай. Кебекчи? 23,5'dan. Каяктыкы бул? Qozog'iston. Казакстан. Аларчы, булар толуктар окшойт, Ha, cho'jalar gibi. Чөжөлөр. Канчадан бу? Bularni 28'dan 30gacha. 28ден 30гача экен. Мынакей, реалдуу бааларды билдиңиздер, туугандар. Мына ноокаттагы жолдогу трасса жолдогу жем саткан ушул жерде сатат. Жем сатат мына жерде өзү. Бияктан Оштон келет, бияктан келгенде Кызыл Кыя тараптан келет. Ошондуктан мына жерге келип жем алып сатып алсаңыздар болот. Арзан берет бирок. Постоянно ушул жерден алам менчи. Туз дагы бар, көп нерселер бар бакада. Андыктан биздин каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар.